ijro intizomini kuchaytirish to'g'risida alohida balki qonun loyihasi, qonun ishlab chiqish kerakdir. Bunda vazirlik mansabdorlarning funksiyalari, vazifasini agar o'z vaqtida bajarmaydigan bo'lsa, aniq tegishli choralar ko'rish, belgilashni taklif qilaman deb Qashqadaryodan Bahodir Suyarov yozayaptilar. Umuman shunaqa tizim bor, masalan, qaror ijrosi bajarilmadi, unga nima, masalan, vazirga yoki vazir o'rinbosari rahbarga qanday bir aniq mexanizmlar qo'llash masalasi kiritilgan, qaysi qonunda yoki yangi qonun loyihasi ishlab chiqish kerakmi degan mazmunda savol yo'llagan. Savol uchun rahmat. Biz yuqorida umumiy taqdimotdan bu masala to'xtalib o'tdik. Demak, dastlab ijro intizomini mutlaqo yangi bosqichga ko'tarish, takomillashtirish bo'yicha ijro intizom masalasida yangi farmon loyihasi ishlab chiqilgan. Kuni kecha bu tanqidiy muhokama qilindi, hozir qayta ishlanyapti. Birinchi galda demak bu ijro intizom bo'yicha farmon qabul qilinishi rejalashtirilgan. Keyingi katta qadam sifatida bu prezident topshiriqlarini bajarishda sustkashlikka qo'ygan, muddatda bajarmagan va bu borada Adliya vazirligining taqdimnomalarini bajarmaganlik uchun ma'muriy javobgarlik kiritish taklif etilyapti. Hozirgi paytda amaldagi qonunchilikda ham ma'lum bir turdagi normalarni bajarmaganlik uchun bir qator javobgarliklar bor. Jinoyat kodeksida, ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksda hatto aytishimiz mumkinki, hokimiyat harakatsizligi degan modda bor. Bu ham qisman agar topshiriqni ijro etmaslik oqibatlaridan kelib chiqib, bu modda bo'yicha ham kvalifikatsiya qilinishi mumkin. Endi ko'pchilikni bezovta qilayotgan masala bu davlatimiz rahbaridan tortib to oddiy fuqarolarimiz ham ko'p bezovta bo'layotgan masala bu ijro intizom masalasi. Buni bizlar chuqur his qilib turibmiz, chunki ijro intizom masalasida tubdan soat qilmas ekanmiz. Murojaatnomada qayd etilgan boshqa muhim topshiriqlar, g'oyalar, tashabbuslarning ham amalga oshishi savolasiga qoladi. Shuning uchun ijro intizom bo'yicha bizlar butun yuqorida aytdik, butun tizim ishlaydi, bor kuch, imkoniyatlar safarbar etiladi va barcha zamonaviy axborot texnologiyalari, yondashuvlar, misol g'arb davlatlarida bugungi kunda ishlatilayotgan policy implementation tizimi o'rganilib, o'zimizga tatbiq etish masalasiga harakat qilinadi.